Nimaga ko'pchilik shu narsaga e'tibor bermaydi? Agar shunga e'tibor bermasangiz, katta rasxodga tushasiz. Qani, taxtadan tom yopib tursiz, chiriydi, undan keyin sinib ketadi, anchagina rasxod qilasiz. Uyingiz ichiga remontiga ham urib yuboradi. Agar siz konteyner materialdan foydalanadigan bo'lsangiz, zaylamaydi, yonmaydi, hamma tomonlama chidamli bo'ladi. Agar qor yog'adigan bo'lsa ham hech qachon bosib qolmaydi. Hamma 90% O'zbekistonda xonadon ishlab chiqarishlar hammasi konteyner materialdan tom yopib turishyapti. Ham arzon tushadi, ham sifatli bo'ladi. Xo'p, nech puldan qilib berdi deganlarga 200 ming so'mdan kvadratdan chiroyli holatda qilib berishgan, joyda egasi tunuka olib bergan va shumkali holatda qilib berishyapti. Undan tashqari hamma material ichida bo'ladi. Agar siz metrga deganlarga metriga 18 ming so'mdan boshlab turib chiroyli holatda qilib berilaveradi. Notarius orqali garantiyani ham beriladi. Bez ustunsiz qilib berishaveradi. Xohlagan metrlaringgacha ko'rib turgan joylaring juda ham sifatli chiqqan. Pastda nomerlarni qoldiramiz, aloqaga chiqing. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, chiroyli qilib tomlarda yopib berishadi.